Alo. Yo'q, biz sizni sog'indik. Qachon kelasiz? Hozir ishxonadaman. Patientlarim juda ko'p. Bo'shashim bilan oldinga yetib boraman. Alo. Bezod aka. Mazam bo'lmayapti. Mazam bo'lmayotgan bo'lsa, onam ket. Men hozir ishdaman. Ishdan chiqib keta olmayman. Bo'pti. Alo. Nima? Qaysi bolasiydi? Qo'limizdan kelganini qildik. Onasini asrab qolaman. Bezod aka. Ha? Bu qo'shiqqa bormay qo'ya qoling. Ko'nglim nima ketirg'ash? Xuddi sizni boshqa ko'rmaydigandek. Nimaga unaqa desa? Bo'pti, vaqtliroq kelaman. Ya tashlab ketdim. Kulga tashlab ketdim. Bolam seni ko'zimni o'zim yoshlab ketdim.